8 metrlikdan ikkita uyingizga mana shu ikkala komplekt bemalol tushadi. Narxi juda ham arzon. Videoni oxirigacha ko'ring. Komplektimizda uzunligi 3,5 metrlik bo'lgan 6 tadan 12 ta ko'rpacha, 12 ta yostiq berilgan. Ko'rpachalar ichiga toza 7 kilo paxta solingan, qovug'lari 8 qatorli qilib qo'yilgan. Ko'rpachalar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Общий komplekt narxi 12 ta ko'rpacha, 12 ta yostiq 8 280 ming so'mga to'g'ri keladi. Shunda bir dona ko'rpachamiz narxi 530 ming so'm, bir dona yostig'imiz narxi 160 ming so'mga to'xtaydi. Доставка miz O'zbekiston bo'yicha bepul. Buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilinglar. Ko'rpachalar bo'yicha kerakli ma'lumotlar o'tkazib yubormaslik uchun Altin Yildiz profiliga obuna bo'ling. 8 metrlikdan ikkita uyingizga mana shu ikkala komplekt bemalol tushadi. Narxi juda ham arzon. Videoni oxirigacha ko'ring. Komplektimizda uzunligi 3,5 metrlik bo'lgan 6 tadan 12 ta ko'rpacha, 12 ta yostiq berilgan. Ko'rpachalar ichiga toza 7 kilo paxta solingan, qovug'lari 8 qatorli qilib qo'yilgan. Ko'rpachalar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Общий komplekt narxi 12 ta ko'rpacha, 12 ta yostiq 8 280 ming so'mga to'g'ri keladi. Shunda bir dona ko'rpachamiz narxi 530 ming so'm, bir dona yostig'imiz narxi 160 ming so'mga to'xtaydi. Доставка miz O'zbekiston bo'yicha bepul. Buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilinglar. Ko'rpachalar bo'yicha kerakli ma'lumotlar o'tkazib yubormaslik uchun Altin Yildiz profiliga obuna bo'ling. 8 metrlikdan ikkita uyingizga mana shu ikkala komplekt bemalol tushadi. Narxi juda ham arzon. Videoni oxirigacha ko'ring. Komplektimizda uzunligi 3,5 metrlik bo'lgan 6 tadan 12 ta ko'rpacha, 12 ta yostiq berilgan. Ko'rpachalar ichiga toza 7 kilo paxta solingan, qovug'lari 8 qatorli qilib qo'yilgan. Ko'rpachalar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Общий komplekt narxi 12 ta ko'rpacha, 12 ta yostiq 8 280 ming so'mga to'g'ri keladi. Shunda bir dona ko'rpachamiz narxi 530 ming so'm, bir dona yostig'imiz narxi 160 ming so'mga to'xtaydi. Доставка miz O'zbekiston bo'yicha bepul. Buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qilinglar. Ko'rpachalar bo'yicha kerakli ma'lumotlar o'tkazib yubormaslik uchun Altin Yildiz profiliga obuna bo'ling.